Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun 2025-yil 26-may kuni Marg'ilon shahri shaharchasiga g'ishtlarni olib kelib berdik. Mana 10 mingta. Bu akalar qabul qilib olishdi. Qalay ekan? Hisob g'ishtlar. Sho'ri ham mana chiqmabdi. Devorga urilgan holatini ham ko'rsatamiz. Ustalarimiz chiroyli qilib devorga urishyapti ekan mana tepada. Usta akam mana главный usta. Kimga shunday g'ishtlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'lab yetkazib beramiz. Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun 2025-yil 26-may kuni Marg'ilon shahri shaharchasiga g'ishtlarni olib kelib berdik. Mana 10 mingta. Bu akalar qabul qilib olishdi. Qalay ekan? Hisob g'ishtlar. Sho'ri ham mana chiqmabdi. Devorga urilgan holatini ham ko'rsatamiz. Ustalarimiz chiroyli qilib devorga urishyapti ekan mana tepada. Usta akam mana главный usta. Kimga shunday g'ishtlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'lab yetkazib beramiz.